Demak, sizlar bilan hozir NetCut orqali ulanishni ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda NetCut bo'yicha quyidagicha ma'lumotlar olishimiz mumkin. Bizga o'z kerak bo'ladigan mana bu minus v, ya'ni xatoliklarni ko'rsatish aniqligi bilan degan hisoblanadi. Demak, sudo netcat minus vv minus l minus port, bu istagan portimiz qo'yishimiz mumkin. Men 8080 deb kiritganman, demak eshitishga bu yer tayyor. Demak, bu bo'ynani ochib olamiz. Mana bu yerga e'tibor beringlar, ping for free, ya'ni bu yerda biz terminal buyruqlarini bajarishimiz mumkin. Bu yerga istagan IP adresga yuborishimiz mumkin. Misol uchun o'zimizga yuborsak bo'ladi. If config deb IP adresimizni ko'ramiz. IP adres 127 ekan. Demak, mana bundagi ko'rinishda submit qilishimiz mumkin. Ana o'sha paytda bizaga u IP adres misolida bizga paketlar jo'natishni boshlaydi. Bu tarafni kichkina zaifligi mavjud. U kichik zaiflik hisoblanadi. Boshlanishiga shuni ko'rib o'tishimiz zarar qilmaydi. Demak, 192 deb belgilaganimizdan keyin mana bizaga paket yana yo'nalishga davom etdi. Xohlasak, mana shuni quyidagicha belgilashimiz mumkin. Ya'ni IP adres va mana to'g'ri chiziqcha, keyin ls buyrug'ini yozadigan bo'lsak, bizga quyidagicha natija chiqarib beradi. Ya'ni birinchi IP adresga ping yubordi va oxirgi ishlatilgan kod sifatida ls, ya'ni hozir turgan qismda nimalar borligini bizaga ko'rsatib o'tdi. Lekin buni ls deb belgilab ram beradigan bo'lsak, mana bizaga hech nimani ko'rsatmaydi. Demak, bu yerga yozadigan kodimiz quyidagidan iborat bo'ladi. IP adresimizni kiritamiz va mana bu yerdagi netkartimizga ulanish uchun quyidagi kodni kiritishimiz kerak. Demak, nc minus e bin, tak bosh ko'rinishiga kiritamiz. Undan keyin o'zimizning IP adresimiz, ya'ni 192.168.0.127 va 8080 portimizni joylab qo'yishimiz kifoya. Submit qilishimiz bilan mana bu yerga host olinadi va bu ulanish belgilanadi. Mana demak, ls misolda ko'rdik. Help qilib o'zimizni ishlarimizni ham ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Demak, bu yerda qanday ishlar bajarishimiz mumkin? Xo'sh, bu yer polni bizga tegishli bo'lib qoldi. Endi mana shu yerga va'da qilinganidek deface page qilishni ko'rsatib o'tamiz. Demak, bunda dokumentda u joylangan deface page kiramiz. Va mana buni ko'rib chiqadigan bo'lsak, mayli, hozir shart emas. Keyingi ko'radiganimiz bu sudo buyrug'i bilan, albatta sudo python http server, buni 8081 deb belgilaganimiz ma'qul. Mana bizga bu port tayyor ko'rinishga keldi. Demak, 192.168 IP adresimiz 127 bo'ladigan bo'lsa, screen bosib yuborman. 8081 port kerak bizga. Demak, kiradigan bo'lsak, bizga quyidagi indeksni ko'rsatib turibdi. Demak, biz mana shu yerga hozir faylni yuklashga harakat qilamiz. Demak, biz qila oladigan ishimiz, tak mana buni kopirovat qilamiz, mana bu yerga o'rnatib indeks html faylimizni berib qo'yamiz. Demak, HTML tayyor. Saytga o'tgan holda buni ram beradigan bo'lsak, bizga deface lanib qoladi.
demek götürgenizdek bu bizge de face paket böyle hızman kıldı. Yani biz Python file or Python orkali server açıp kodlarımız tahliyini bir görüp çıkalımız. Python orkali server açıp web serverden bu yerdeki serverge failini otomatik yüklap öttik. Demek yetiborlarınız için rahmet.